Shiringa qara, buni o'qitilmaganman chiqib. Yo'q, jinnimisiz? Shirin chiqibdi. Shirin, lekin seni so'zingchalik emas, Barno. Voy, shundaychan gaplaringizga toza o'lamanda. Yana biror narsa kerakmi? Meni yanog'ing bilan labing orasidagi ana chuqurcha bor-ku, ana shu yerga ko'mir, boshqa narsa kerak emas. Endi bir hafta ishxonaga manti toshiydi. Barno, dadam telefon qilyapti. Alo, Shahlo. Dumalog'im, jo'natgan pulim yetdimi? Ha, bir amallab yetkazdim. Yana bir hafta ba'zida yotib ekanman. Yo'q. Uy, bunday paytda yolg'on ham suvday kelaveradi. Sen ham toza ortiqcha yuk bo'ldim-da, Shahlochka. Yana qancha kerak? Yo'q, odam xijolat qilma. Ayting, bo'lmasam xafa bo'laman. Ha, qo'ymang. Bitta siyirni pulini tashlayveraq, kartam bilasan-ku. Hozir doktorim telefon qilyapti. Allo, kichkina shahzodam. Ha, Nargiz. Nargiz? Munis? Tushunmadim, qanaqa Munis? Adashiblar ketyapman, Ha, Saltanat opa, sizmi? Ovozingizni eshitib hayajonlanib qoldim-da. Yo'q, rostdanmi? Antina yo'q, tut tut tut. Vijdonimga ham gap yo'q, yolg'onni ham o'ptim qabul qilaveradi. Obid aka, sovchilaringizni qachon jo'natasiz? Ha, bugun kech bo'ldi, ertaga ertalabki jo'nataman, Guli. Rostdan ham meni yaxshi ko'rasizmi? Да, конечно, hayotimdagi birinchi ham oxirgi ham yaxshi ko'rgan qizim sensan. Bu iflosligimga meni yer ko'tarib yuradi ham. Ha, Guli. O'g'lim, Labbay, voliday muhtaramam. sen ham katta bola bo'lib qolding. Bironta ko'z ostingga olib qo'yganing bormi? Nima deysan? Endi men nima ham derdim, qiz zotini tushunmasam, hayotimda bironta qizga uzoqdan ham qaramaganman. Voy, o'zimni soddagina bolam, Men bo'lmasam sen bo'ydoq o'tib ketasan. O'zim senga uzunni suvdek qiz topib qo'ydim. Oppoqqina o'qimishli, qishloqda eng oldi qizi. Olmani yaxshisini eshak yeydi deganda mana shunday bolalarga yaxshi qizlar nasib qiladi. Bo'ldi, men aytgan qizga uylanasan. Xo'p bo'ladi, onajon, siz nima desangiz shu. Videochan 80 ta qiz bilan gaplashib, va'dalarni berib, oxirida baribir ayaz aytgan qizga uylanib ketadigan qasamxo'rlarga jo'natamiz.